Qo'ldek yotmasdan turib uylarni yig'ishtirishib yuborsangiz nima bo'lar ekan, a? Shakar singlim, shu boshimni 12 barmoqli ichagi juda ham og'riyapti deb bo'lmasa bilasan, turib yordam berardi. Xo'p. O'ynab yuravermasdan mana shularni yig'ishtirishib yuborsa bo'larmikin, a? Singlim, qo'limda jigara press berib qoldi-da, bo'lmasa senga jon deb yordam beraman-ku. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Ketamizmi? Ketdik. Voy do'stim, ayt, nega holing parishon? Bir Alamdan qo'llab ham yordam bersa bo'ladi-ku supurishga, ey. O'zingdan kasallik yoqib olma. Ikkala qo'limni ham tizzasi shikastlangan. Bo'lmasa senga yordam berish западло emas u singlim. Yo'qolib ket. Rahmat. E, ikkita qo'ling singan ekan, oyoq bilan mana shularni yig'ishtirib qo'ysa bo'ladimi? Jon deb yordam berardim, lekin mana shu oyoqlarim. Bo'ldi, bildik. Hayda. Kim bor? Sovchilarni kutib olinglar. Sovchilar. Assalom deganda ochiladi gul. Assalom deganda sayraydi bulbul. Ey dumbul, Gulnor opani uylari shumi? Voy, bizdan keyingi qo'shnimiz. Ha, yo'q, e, mayli. Mayli, mayli. Opa shu hovlilarga suv sepib. Mazam yo'qda. Nimaga sani mazang bo'lmaydi?